الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خير الكلام كلام الله وخير هدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sözlerden yassı Allah'ın sözü, yollarının en yassı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu. Ulamalardan biri merhamet kılıp aytadı ki, "Man qassara amalahu akramahullahu ta'ala bi arba karomat." Qaysi bir kişi orzu havas degan ichidagi kasalini davolasa, dunyoga hirs degan ichidagi shu marazini tarbiyalaydigan bo'lsa, Alloh taolo bu kishiga to'rtta karomatni in'om qiladi deydi. Orzu havas nima? Insonda hamma narsasini chekib olishi mumkin, lekin insonda orzu havasini chekish qachon tugamaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mana marhamat qilingan inson hamma narsasidan mahrum bo'lib qolishligi mumkin. Salomatchiligidan, boyligidan, tinchligidan, ko'p narsasidan. Lekin shunday bir narsasi borki, insondan hech qanday narsa hech qachon ajramaydi. Bu hirs va orzu havas deydi. Inson ana tog'da cho'qqisiga chiqsam shu bilan bo'ladi deb o'ylaydi. Shu bilan orzu havasi oxiri shu deb o'ylaydi. Tog' ustiga chiqqanda tog' ustida nima borligi o'sha yetganda bilinadi. Ana shu joyga chiqqandan keyin undan baland cho'qqi keyin ko'rinadi. Xullas shunday bo'ladi-da, orzu havasi ketib ko'rinmaydi. Orzu havasiga kamroq berilgan kishiga Alloh taolo to'rtta karomatni in'om qiladi deydi ulamolar. Birinchisi, Alloh taoloda ibodatiga Alloh quvvat beradi. Palvon bo'lib qoladi ibodatga. Chunki 52 kirgan nimani qilaman, 62 kirgan nimani qilaman deb niyat qilayotgan odam 52 kirishiga aniq bo'lib qoladi nazarida. 30 ga kirgan namoz o'qiymiz deganmiz bir mahal. Keyin 30 ga yetgandan keyin 40 ga kirganda dedik. Keyin pensiyaga chiqqanda dedik. Avvalmalon ishimni qilib olay, uyimni sotib olay, mashina olib olay, keyin unday qilib olay. Kelaveradi bu narsa. Orzu havasi cheki yo'q. Agar inson o'lib qolishiga haqida fikr qiladigan bo'lsa, orzu havasiga berilmaydigan bo'lsa, Alloh taolo u kishiga mana ibodat qilishida quvvat beradi. Chunki banda hech kunlarda o'lib qolishiga mumkinligini esdan chiqarmasa, dunyoda ancha-muncha kamchiligi borligi yo'qligi unga bilinmay qoladi. Orzu havasini qisqaroq qilgan kishiga beriladigan ikkinchi karomat bu g'amini Alloh taolo ozaytirib qo'yadi. Chunki inson ertaga o'lib qolishligini o'ylasa, kuzga borib bu deyin ish bo'larkan degan g'am ko'pamini tashvishga solmaydi. Chunki ertaga o'lib qolsam-chi degan savol doim esida turadigan bo'lsa, bu dunyo g'am tashvishlari uni bezovta qilmaydi. Uchinchisi, orzu havasini qisqaroq qilgan kishiga Alloh taolo Alloh bergan kuniga rozi bo'lib yashashlik degan sifatni berib qo'yadi. Boylik nima deydi? Qanoat deydi. Boylik nima deydi? Alloh bergan kunga rozi bo'ldimi, insonda hayoti zo'r bo'laveradi. Chunki ertaga o'lib qolishini o'ylasa inson, bugun topgan puli ertaga yeya olmasligini o'ylaydigan bo'lsa, berganiga rozi bo'lib yashayveradi. To'rtinchisi, Alloh taolo bu bandaning qalbini munavvar qiladi, nurli qiladi. Chunki inson o'limni esdan chiqarmasa, qalbida albatta nur bo'ladi. Eslaylik, bir kishi vafot etgan bo'lsa, uni ko'tarib qabristonga olib boramiz. Qabristonga olib boramizda chiqayotganimizni bir boshqacha holatda qaytamiz. Kirayotganda boshqa holat, chiqayotganda dunyoda g'am tashvishlari qabrlarni ko'rgan paytimizda, bitta hozir biz tanigan odamni ana shu chuqurga ko'mib chiqqan paytimizda biz ham shunga bir kun tushamiz degan narsa keladida, shayton tashqarida qolib zo'r holatda iymoniy, ruhiy oziqa bilan chiqamiz. Shunday emasmi? Inson o'limni esdan chiqarmas ekan, inshaalloh to'g'ri palvon bo'ladi. G'amoz bo'ladi. Allohni bergan yurga rozi bo'ladi va qalbi nurli bo'ladi. Lekin Alloh taoloni san'atiga qoyil qolishlik kerakki, dunyoda shunday bir chiroyli bezab, chiroyli yaratib qo'yibdiki, hozir qalbimiz ijobiy zaryad olib chiqib turib qabristondan. Yarim soat ko'chada yurganimizdan keyin dunyoda go'zalligidan esimizdan chiqib qoladi mana shu narsa. Alloh taolo orzu havasni qisqaroq qiladigan bandalardan qilsin. Chunki orzu havas avvalgi xalqlarda halok qilgan sifatlardan. Xo'p. Bugungi suhbatimizga kelsak, mana o'tgan safar sizlar bilan Qur'ondagi eng katta qissalardan bo'lgan Musa alayhissalomning qissasini boshlagan bo'ldik. Shundaymi? Va yetib kelgan joyimiz Musa alayhissalom
Ana shu Madiyanga qochib kelgan paytida daraxtning oldida o'tirib ikkita qizni qo'ylarini sug'orib bergandan keyin ularning otasi shu Shu'ayb alayhissalom bo'lardi. Shu qo'ylarni sug'orib berganligini mukofotini berish uchun chaqirgan edi. Daraxtning otasiga o'tirib qilgan duosini bir eslab qo'yamiz. Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Parvardigoro, seni menga beradigan yaxshiliklaringa men faqirman dedi. Ya'ni menga yaxshilikni bergan, u yaxshilik qanaqa bo'lishini faqat o'zing bilasan. Mana shu narsaga qatta bir urg'u berdik. Biz qo'limiz ochib Allohdan bir narsa so'rayotganda atini aytamiz, rangini aytamiz, yilini aytamiz, qayerdaligini aytamiz, biz bilamiz nazarimizda. Lekin bu kishilar bunaqa gapni gapirib o'tirishmagan. Parvardigoro, menga yaxshilikni ber, qanaqa bo'lishligini faqat o'zing bilasan. Va Alloh taolodan kishiga bergan yaxshiligini ko'rinishi payg'ambarga kuyov bo'ldi 10 yillik yashash turar joyi bilan. Demak, va man yatawakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, bu odamda hamma muammolarni hal qilishlik Alloh taolodan zimmasida bo'ladi. Sofa Alloh yaratgandek, Allohga tavakkal qilgan el na talqonni, na qalqonini g'amini yer. Musa alayhissalom mana aytdik Shu'ayb alayhissalomda bilan suhbatlashdi va boshini o'tgan voqealarni aytib berganda u kishi aytdiki, qo'rqmang, zolim qavmdan qutulibsiz dedi. Falamma ja'ahul qabaqassa alayhil qasasa qala la taxof najawta minal qawmi zolimin. Shu'ayb alayhissalom kambag'al edi. Musa alayhissalom kambag'al edi. Musa alayhissalom kambag'al emas, yana yurtidan qochgan quvg'un edi. Quvg'undagi odam edi. Ana shu qizlardan biri aytdiki, otajon dedi, bu odamni ishga olmaymizmi dedi. Ana shu qizlarini nikohlab berishlikdan burun qizlardan bittasi aytdiki, bu ijaraga ishga olmaymizmi shu yigitni? Chunki bu odam ishonchli ekan, quvvatli ekan dedi. Ishonchliligi notanish bo'lgan ayollarni qo'yini olib borib sug'orib, birortasiga xiyonat qilmasdan olib kelganligi ishonchliligiga dalil bo'lsa, quvvatliligiga dalil ana shu qo'ylarni sug'oradigan oxirini deylik 3-4 kishi ko'taradigan bo'ladi, Musa alayhissalom bitta o'zi ko'tarib jildirgan bo'ladi. Ana shunda aytadiki, siz menga qizlarimdan bittasini nikohlab beraman, evaziga 8 yil ishlab berasiz deydi. Rasululloh alayhissalomdan Musa necha yil yashadi u yerda mahriga deganda 10 yil deb payg'ambarimiz marhamat qildi. Oradan mana Shu'ayb alayhissalomga kuyov bo'ldi, payg'ambarga kuyov bo'ldi. 10 yil o'rtada vaqt o'tdi. Misrdagi ishlar ham tinch edi. Misrdan nima qochdi? Bitta odamni o'ldirib qo'yganligi sababli. Musa alayhissalomda yuz ko'rinishlari, shakllari ham o'zgardi. Endi o'zini ayolini olib Misrga qaytishlikni qasd qildi. Oradan 10 yil o'tgandan keyin. Falamma qada Musa al-ajal va sara bi ahlihi. Ya'ni ana shu ittifoq qilingan muddat tugagandan keyin Musa o'zini oilasini olib Misrga qaytdi. Musa alayhissalomning ayoli shu paytda homilador bo'ladi. Toha surasida Alloh marhamat qiladi. Astag'idu billah. Wa hal ataka hadithu Musa izra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'alan nari huda. Falamma ataha. Ana shu Madiyandan Misrga qarab kelayotgan paytda yo'lda ular adashib qolishdi. Sovuq edi, tun edi. Musa alayhissalom o't yoqishlikka harakat qildi, lekin o't yoqishlikka biror bir asbobi yo'q edi, yoqadigan narsani o'zi yo'q edi. Mana shunday bir adashib turgan paytda uzoqdan bir yorug'likni belgisi ko'rindi, yorug'likning nuri ko'rindi. Musa alayhissalom ayoliga aytdi, sizlar shu yerda turib turinglar, ana shu joydan o't olib kelaman. Shoyat shu bilan ozgina isin bosinglar. Endi ana shu yorug'likka yaqinlashgan paytida ajib manzarani guvohi bo'ldi. Qur'onda zikr qilingan eng ajib manzaralardan bittasi. Bu o'tmas edi. Bu yorug'i tarqatib turgan daraxt edi. Ana shu daraxt oldiga borganda Rabboniy nido boshlandi. Bu ana shu Tuva vodiysida bo'lgan bu hodisaga hech narsa barobar kelmaydi. Chunki Alloh taolo tomonidan bandasiga farishta vositasisiz to'g'ridan to'g'ri xitob boshlandi. Yer yuzida bo'lgan bu ishlarning o'rtasida
Musa aleyhisselam bilan Alloh taoloning o'rtasida bo'lgan bu xitobga hech narsa barobar kela olmaydi. Faqat bundan ustun bo'lgan bitta voqea bor. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oliy illiyinda Parvardigori bilan suhbatlashganligi. Ya'ni farishtalar Jabroil alayhisalom payg'ambarlarga vahiyni olib keluvchi farishta bo'lsa, vosita orqali Alloh bilan payg'ambarlar gaplashgan. Lekin Musa alayhisalom to'g'ridan-to'g'ri gaplashdi. Subhanalloh. Alloh taologa Musa alayhisalom keyin aytadi, Parvardigor, mana men sen bilan to'g'ridan-to'g'ri bevosita gaplashdim. Meni shunday bir mavqiga ko'tardi, meni o'shunga o'zingga yaqin qilding. Endi mendan ko'ra senga yaqinroq banda bormi deb so'raganda, Parvardigor olam javob berib aytdiki, ey Musa, siz bilan gaplashdik, o'rtada 50 mingta farda bor edi. Oxir zamonda Muhammad ismli payg'ambar keladi. Uni ummatlar bilan har kuni 5 marta gaplashaman, o'rtamizda bitta ham farda bo'lmaydi dedi. Alloh taolosi bilan bizga mana shunday martabani inom etgan. Bu namoz o'qiyotgan odamlar haqida gapiriladi. Allazina hum an salatihim sahunlar haqida emas, namozlarga befarvo bo'lgan kishilar haqida emas, namozni vaqtida qoyim qilgan kishilar haqida gapirilgan. Ya bir qancha rivoyatlar bor. Musa alayhisalom lavhda ko'rdim Parvardigor bir ummat kelar ekan. Ularda tahorati suv bilan ham bo'lar ekan, turpoq bilan ham bo'lar ekan. O'sha ummat meni ummatim bo'lsin deganda u Muhammad ummati deydi. Parvardigor ana shu lavhda ko'rdim bir ummat bo'lar ekan. Ularda namozi masjidda ham bo'lar ekan, uyda ham ko'chada ham bo'lar ekan. O'sha fazilat meni ummatimniki bo'lsin deganda u Muhammad ummatidir ekan. Parvardigor bir ummat bor ekan. Gunoh qilsa bitta gunoh yozasan ekan. Savob qilaman deb niyat qilib qilolmasa bitta yozasan ekan savobini. Lekin qilolmasa bitta yozasan ekan, qilsa 10tadan 700 tagacha yozagan yozasan ekan. Ana shu ummat meni fazilatim, meni ummatim mana shu fazilatga ega bo'lsin deganda bu Muhammad ummatidir ekan. Shunda aytar ekan Parvardigor, meni payg'ambar qilguncha Muhammadga ummat qilsang bo'lmasmi dedilar ekan. Shunda Alloh aytadi, "Ey Musa, xuz ma ataytuka bi quvva va kun minash shakirin." Parvardigor aytadi, "Ey Musa, siz men bergan payg'ambarlikni olingda shukr qiluvchilardan bo'ling." Inna yashorin dedi. Ya'ni payg'ambarlar siz bilan bizga berilgan mavqeda Alloh taolodan so'rashgan ekan. Bir qancha fazilatlari bor. Endi vaqtda ikomon qilishlik uchun ba'zilarini aytib o'tgan bo'ldim. Demak, Musa alayhisalom Alloh taolo bilan bevosita eshitdi Alloh taoloning ovozini. Falamma ataha nudiya ya Musa innani ana robbuk fahlana alayk innaka bil vadil muqaddasi tuva. Ovozini eshitdi Alloh taoloda. Ey Musa, albatta men sizni robbingizman. Oyog'ingizdagi kiyimingizni yeching. Siz muqaddas Tuvo vodiysidasiz. Tuvo vodiysidagi Tur tog'ida bo'ldi bu xitob. Va ana xtartuka fastami' lima yuha. Ey Musa, men sizni butun inson o'rtasidan tanlab oldim. Sizga vahiy qilinadigan narsaga quloq tuting. Innani anallohu la ilaha illa ana fa'budni va qimis solata li zikri. Albatta men yagona bo'lgan Allohman. Bas menga ibodat qiling, namozni meni zikrim uchun qoyim qiling. Va qimis solata li zikri. Namozni qoyim qiling meni zikrim uchun. Nima deb tushunamiz bu oyat? Namozni o'qib qo'ying demayapti. Aqim qoyim qil deydi. Orqasidan kelyapti, nima uchun? Meni zikrim uchun deydi. Bu degani birodarlar, namoz o'qigan odam Allohning zikridan hargiz g'ofil bo'lmasligi kerak. U 5 mahal masjidga kirib yotib turib qo'yishlik bu qoyim qilishlik emas, bu o'qib qo'yish bu. Qoyim qilishlik nima? Peshin bilan asrda o'rtasida gunoh qilmaslik degani emasmi? Asr bilan shom o'rtasida gunoh qilishdan tiyilishlik emasmi? U namoz degani faqat masjidda yoki jaynamozda bo'lmaydi. Hayotda inson Allohning zikridan g'ofil bo'lmayotganligi namozda haqiqiy qoyim qilayotganligining dalili bo'ladi. Masjidga namoz o'qib chiqib bemalol qing'irishimizni qilayotgan bo'lsak, kechirib qo'yasizlar, bu namozni qoyim qilishga kelmaydi. Alloh taolo solluq demagan, namozni o'qinglar demagan, aqimu degan, qoyim qilinglar degan. Namozni oldidan, ketidan nima talab qilinsa, namozni burunab qilinglar uni, namozni ichidan, namozdan keyin ham talabotlarini ijobat qilinglar deydi. Innas sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Boshqa oyatda falamma ataha nudiya min shatil wadi al ayman fil buqati al mubaraka min ash shajarati an ya Musa innani ana inni ana Allahu rabbul alamin.
Alloh taolo o'zini tanitdi. Bu sehr emas edi, bu jin emas edi, bu aqldan ozishlik emas edi. Shuni tushuntiryapti. Oliy illiyinda Muhammad alayhisalom bilan Alloh to'rtasida bo'lgan suhbatdan boshqa hech narsa bunga barobar kela olmaydi. Alloh taolo Musa alayhisalomdan so'radi. Va ma tilka bi yaminika ya Musa. Ey Musa, ona qo'lingizdagi narsa nima dedi? Alloh taolo biluvchi zot. Qala hiya aso ya tawakkalu alayha va ahushu biha ala ghanami va li fiha ma'arib ukhra. Farvatga bu meni asoyim dedi, hassam dedi. Bu bilan bunga tayanib yuraman dedi, qo'yma hay deyman dedi. Boshqa yana qiladigan ishlari ham bor bu hassam dedi. Alloh taolo aytdi, qala alqiha ya Musa. Yerga tashlanchi uni dedi. Hassan yerga tashladi. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Ulkan katta ilonga aylandi va harakatlana boshladi. Wa ana wa an alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jan walla mudbiran wa lam yu'aqib. Ya Musa aqbil wa la takhaf innaka minal aminin. Hassani yerga tashlagan paytda juda katta ilonga aylandi va juda tezlik bilan jin harakat qilgandek tez harakat qildi. Musa alayhissalom qo'rqqanidan orqasiga qarab qochib qoldi. Shunda Alloh taolo aytdi: "Ey Musa, ortingizga qayting. Qo'rqmang, siz omondagi kishilardansiz" dedi. Qaytib kelib, ilonni dumidan ushlaganda yana asl tayyorlik holatiga qaytdi. Qala khudha va la takhaf sanu'iduha siratahal ula. Asl holatiga, birinchi holatiga qaytarib beramiz dedi. Wa humma yadaka ila janahik takhruj baydo'a min ghayri su' ayatan ukhra. Endi qo'lingizni qo'yningizga soling dedi. Solib chiqaruvdi, xuddi quyoshdaqa yorilib chiqaradigan nurli bo'lib chiqdi qo'li. U kasal emas edi, bu maraz emas edi, bu mo'jiza edi. Bu ikkinchi mo'jiza sizga dedi. Nima uchun? Payg'ambarlarda payg'ambarligini isbotlaydigan mo'jizasi kerak bo'lgan. Shu mo'jizani borib Fir'avnga ko'rsatishga Alloh taolo quvvatlashlik uchun berdi. Boshqa oyatda mana Qasos surasida mana shu oyatlar takrorlanadi. Musa alayhissalom aytdik duduq bo'lgan. Musa alayhissalomda tili tutilib qoladigan bo'lgan. Lekin bu kasal u kishini payg'ambar bo'lishidan to'smadi deb aytdik. Shunda payg'ambarlik vazifasi u kishiga yuklatilganligini bilgandan keyin bo'pti deb ketavermasdan o'zidagi kamchilikni Robbisiga nima qilyapti? Shikoyat qilyapti. Qola robbi shrohli sodri va yassirli amri va hulul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Parvardigora ko'ksimni o'zing ochgin. Ishimni oson qilgin. Tilimdan ana shu baylanishlikni olgin. Toki ular meni so'zimni nima qilsin? Tushunsin. Subhanalloh, mana shu duosidan keyin Musa alayhissalom Allohga da'vat qilsa odamlarni, tili tutilmas edi. Odamlarga oddiy gapni gapirayotganda tili tutilib qolardi. Ya'ni bir inson maktabda umuman bir narsani o'qiy olmagan bo'lishi mumkin, lekin Qur'onga kirishganda zehni ochilib ketishi mumkin, Alloh taolo bergan inomi bo'ladi. Men kallam olmasida olam, endi buni buyog'igan nima bo'lardim, deb hech kim o'zini qo'lini pastga tushirmasligi kerak bo'ladi. Qadam bilasiz, Alloh taolo ochib qo'yadi, 25 ga kirganingiz yoki 45 ga kirganingizda. Ustozlardan berganda bir oqsoqol ana shu qo'qonlik kishilardan bo'lgan ekan, 60 ga kirib pensiya chiqqanda Mo'min Husonni qo'liga olgan ekan. 10 yilda olim bo'lgan ekan. 70 ga kirdimi? 80 ga kirib vafot etgan ekan, qolgan 10 yil umrida ilm o'rgatgan ekan odamlarga. Bizdan birinchi qadam bo'ladi Alloh tomonga. Uni Alloh beradi. Ha, yodlash kerak Qur'onni. Ha, o'qish kerak, ha, tashlash kerak ma'noni. Deb yuravering. Siz uchun biroq kelib Qur'onni yodlab qo'ymaydi. Xom xayollarga bor bo'lmaydi. Bizdan birinchi qadam, har kuni bomdoddan keyin yarim soat uyquni harom qilaylik-da. Bir yilda Qur'on o'qishni o'rganamiz, eng kallasi olmaydigan odamimiz ham. Faqat g'am bo'lishi kerak. Allohni rozi qilaman degan bir tashvish bo'lishi kerak qalbimizda. Oysha onamiz aytadi, mana shafoat xususida. Vaj'alni vaziran min ahli Harun axi. Ushdud bihi azri va ashrikhu fi amri kay nusabbihaka katira va nadhkuruka katira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Payg'ambarlar Alloh taoloning yer yuzidagi son sanoqsiz bandalar ichidan tanlab olgan xos bandalari. Payg'ambarni kim bo'lishligini faqat Alloh taolo tanlaydi.
Lekin Musa aleyhisselamda duası bilen oddiy bir Harun degan yigit payg'ambar bo'ldi. Shafoatni eng kattasini dedi oshamiz. Musa aleyhisselam qildi. Oddiy bir kishini payg'ambarlar silsilasiga qo'shilishiga sabab bo'ldi bu duosi dedi. Akasiga boylik talab berishi mumkin edi. Akasini poshsho bo'lishini so'rashi mumkin edi. Akasiga salomatchilik so'rab berishi mumkin edi, lekin bu narsa birodarlar qop ketadigan narsalar emasmidi? Farzandlarimizga so'rayotganda rizqiga, kasbikoriga barakala so'ravermasdan birodarlar iymon ham so'raylik. Firdavs so'raylik, jannat so'raylik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yonida turishini so'raylik. Duolarimizga qaraylikda nimani so'raymiz? Mendan keyin qiylanmasin deb turib, dunyo matosini zo'r qilib qilib beryapmiz. Qo'limizdan kelganicha. Shuni deblar o'lib ketyapmiz. Mashina qilib beray, uy qilib beray. Sizdan keyin Alloh biladi. Bitta o't olib turib, hamyoqdan ayrilib vayron bo'lib qolishi mumkin. Bitta o'r olib, bir tengsiz gavay bo'lib qolishi mumkin. Lekin siz unga iymon, ilm, taqvoni Allohdan so'rab bergan bo'lsangiz, bu narsani biroq tortib ola olmaydi-ku. Qaraylik-da nimalarni so'rayapmiz farzandlarimizga. Tinchlik, tansiqli, xotirjamlik kasbimizga bersin. Allohu akbar. Shu topganimiz nimaga buyursin? Oshmayapti shundan. 20 yil to'plab bir kunda sarqilyapmiz, yana ertasi kuni qattiq non suvga chilab o'tiribmiz. Allohdan nima so'rashni ham bilaylik. Payg'ambarlar nima so'rayapti? Farvatga menga nima yaxshi bo'lsa shuni beryapti. Kasallik yaxshi bo'lsa kasallikni beryapti, boylik yaxshi bo'lsa boylikni beryapti. Nimani so'rashni ham o'rganaylik Allohdan. Demak, Musa alayhisalomning shafoati bilan Harun alayhisalom bo'ldi, payg'ambar bo'ldi. Alloh taolodan so'radi Musa alayhisalom, Farvatgor Qala robbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafan yaqtulun. Parvardigor, men Firavn oldiga borsam, men ulardan bitta odamni o'ldirib qo'yganman. Meni o'ldirib yuborishidan qo'rqaman dedi. Wahi Harun huwa afsahu min lisana farsilhu ma yaridan yusaddiquni wa inni akhafan yukazzibun. Va akam Harunni men bilan birga yuborgin. U mendan ko'ra so'zga ustaroq va meni tasdiqlasin. Meni yolg'on chiqib qo'yishidan qo'rqaman ulardan. Qala sana shu duodagi biyaxi keling va najalu lakum sultonan fala yasiluna ilaykum bi ayatina antum va man ittabakum al-ghalibun. Sizi umutqingizni, sizi belingizni akiz bilan quvvatlaymiz. Va sizi ustingizda biz o'zimiz kuzatib turamiz, sizga hargiz ular yomonlik yetkaza olmaydi. Mana shu robboniy nidodan keyin Musa alayhisalom payg'ambar bo'ldi. Ikkita mo'jizani oldi, Misrga qarab keldi. Onasini topdi, aka-ukalari bilan ko'rishdi va akasi Harunni olib Fir'avnning saroyiga bordi. Saroyga odatda oddiy odamlarni kirgizmasdi. Endi bu Bani Isroildan, bular qullar, bular past tabaqa. Bularni yana kirgizmasdi. Lekin ular biz elchimiz deyishdi. Odatda elchilar podshohlardan kelganligi uchun elchi degan nom bilan Fir'avnning oldiga Musa va Harun alayhisalomni kirgizdi. Qala kalla fadhhaba fa'tiya bi ayatina fadhhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un fa'tiya fir'auna faqula inna rasul robbil alamin. Fir'aunga borib biz robbil alaminni payg'ambarlarimiz deb aytinglar dedi. Maqsad bu fir'aun yoki misrliklar emas edi. Maqsad Banu Isroil edi. Mana aytdik, Banu Isroilning erkaklarini so'yib ayollaridan xohlagancha foydalanishardi. Misrdagi yashayotgan yahudiylar Banu Isroil hammasi qul hisobida edi. Alloh taolodan mana shunday xorlikdan chiqarishlikka Musa alayhisalomni payg'ambar qilib yubordi. Firavn tanidi Musa alayhisalomni va aytdiki: "An arsil ma'ana bani Isroil, qala alam nurabbika fina walidan va labista fina min umrik sinin va fa'alta fa'latak allati fa'alta wa anta min al-kafirin." Sen, biz Allohni payg'ambarimiz, Banu Isroilni qo'yib yubor, ularni azoblama, biz ularni olib chiqib ketamiz deb ikkala payg'ambar kelganda Fir'avn uni tanib, sen Musa misan? Seni biz o'zimiz boqib katta qilmadikmi? Go'daylik paytingdan. Va Misrli bitta odamni o'ldirib, kofir bo'lgan holda qochib ketmadikmi? Musa alayhisalom javob berdi: "Qala fa'altuha idan va ayna minad zolin." Men qildim shu ishni to'g'ri, lekin men adashganlardan edim. Noto'g'ri qildim bu ishni dedi. Va sizlardan meni o'ldirib qo'yishidan qo'rqib qochdim va Parvardigorim menga hikmatni berdi va payg'ambarlardan qildi.
senga bergan ne'matimni minnat qildi Firavun. Seni boqib katta qiluvdi-ku, senga yaxshilik qiluvdi-ku deganda aytdiki, seni minnat qilayotgan yaxshiliging meni Banu Isroil qavmimi qul qilib olganligimi dedi. Shuni menga qilgan, bitta meni boqib katta qilib qo'ygan bo'lsang, qolgan butun Banu Isroilni qul qilib olding, shuni qilgan yaxshiliging. Tamomiy quvvat bilan mana shu gapni gapirganda Firavun, sen aytayotgan Robbing kim dedi. Musa alayhisalom javob berdi. Faqat Firavunga emas, butun ana shu qasrda turganlarga qarab, Qala robbus samawati wal ardi wama baynahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawluhu ala tastami'un? Qala robbukum wa robbu abaikumul awwalin. Qala inna rasulakumul ladzi ursila alaykum lamajnun ilaykum lamajnun. Qala robbul mashriqi wal maghribi wama baynahuma in kuntum ta'qilun. Ana shu qasrda turganlarga qarab, osmonlar va yerning robbisi bo'lgan Allohni elchisimiz, agar sizlar ishonsanglar. Atrofida turganlarga qarab Firavun aytdiki, bu sizlarni ustingizlarga payg'ambar qilib yuborilgan bu odam ahmoq dedi. Jinni dedi. Shunda Musa alayhisalom Firavun javob beramaydigan narsani aytdi. Mag'ribni ham, mashriqni ham robbisi dedi. Eslaylik, Ibrohim alayhisalom qissasida Namrud bilan bahs bo'lganda kim seni robbing dedi? Tiriltiradi, o'ldiradi meni robbim dedi. Namrud o'limga hukm qilingan ikkita mahbuslab keldi, "Bani o'ldiringlar" dedi. "Monani qo'yib yuboringlar" dedi. "Ana men ham tiriltirib o'ldiraman" dedi. Ya'ni Ibrohim alayhisalom aytgan o'ldirish tiriltirishi boshqa narsa edi. Namrud aytayotgan boshqa. Ba'zi bir odamga hujjat dalil keltirishida hojati bo'lmas ekan. O'zini og'zini shuni yopib qo'yishi kerak, chunki u bir narsani haqda o'rganishni xohlamayapti. Faqat munozara bahsni xohlayapti. Ibrohim alayhisalom nima dedi? Alloh quyoshni mashriqdan chiqarib mag'ribga olib kizadi. Qani sen shuni teskarisini qilsinchi dedi. Bu yerdan tuz javob bo'lyapti. Meni Robbim mag'ribni ham mashriqni ham robbisi dedi. Seni qo'lingdami shu narsa dedi. Endi o'rtada ketayotgan munozara jiddiy tus oldi. Qala la in ittakhasta ilahan ghayrila aj'alannaka minal masjunin. Ey Musa, agar sen mendan boshqani xudo deydigan bo'lsang, mendan boshqaga iloh deb sig'inadigan bo'lsang, seni qamab qo'yaman dedi. Firavun tutgan yo'li haddidan oshgan zolim, tug'yonga ketgan amaldorlarni hokimlarning yo'li. Haq gapirilganda har xil tuhmat, har xil nomlardan nomlanishligi. Ya'ni eskidan bo'lib kelayotgan narsa bu. Musa alayhisalom unga o'zini payg'ambarligini tasdiqlaydigan mo'jizasi borligini aytdi. Qola avvalov jituka bi shay'in mubin, qola fati bihi in kunta minas sodiqin. Agar men ochiq mo'jiza bilan kelgan bo'lsam-chi, shunda ham ishonmaysanmi dedi. Firavun aytdi, qani ko'rsatchi uni dedi. Demak, o'rta holat mo'jizani talab qilardi. Musa alayhissalom ana shu saroyda turganlarda oldida asoyini tashladi yerga. Aso juda katta ilonga aylandi va qattiq harakat qildi. Dumidan ushladi, tayyorli holiga qaytdi. Qo'lini qo'yniga solib chiqardi, quyoshda yorug'lik tarqatdi. Mana mo'jiza dedi. Firavun va saroyda turgan hammasi dahshatga tushdi bu manzaradan. Lekin Firavun atrofidagilar bundan ta'sirlanib ketmasligi uchun javob berdi darhol. Qola ajitana la tukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa. Ey Musa, sen nima bu sehring bilan, bu hunaring bilan Banu Isroilni olib chiqib ketmoqchimisan? Ya'ni har birta payg'ambarga birodarlar, o'zini zamonasida yashayotgan odamlar hayotda qaysi sohasida taraqqiy topib rivojlangan bo'lsa, shu sohada Alloh taolo mo'jizani bergan. Muhammad sollallohu alayhi vasallam davrida arablar she'r yozishni ustab ketgan edi. Qur'on ularga mana shu she'r uslubida javob berdi. Musa alayhisalom davrida sehr qattiq rivojlangan edi. Alloh taolo sehrni yopadigan mo'jizani berdi. Iso alayhisalom davrida tabobat rivojlangan edi, meditsina. Alloh taolo shunday mo'jizani berdiki, tez maholada davoladi. Tug'ma ko'r bo'lgan odamlarni ko'zini ochdi. Hatto to'rtta holatda o'likni tiriltirib berdi. Ya'ni bu hunar ilm emas, bu mo'jiza ekanligini tushunishlik uchun odamlar. Musa alayhisalom davriga kelganda esa sehr rivojlangan edi. Shuning uchun Firavun aytayaptiki, "Nima bu sehrmi? Biz ham qila olamiz bu sehrni" dedi. "Senga xuddi sen keltirgan sehrni keltiramiz. Ke, bahslashamiz" dedi. Ya'ni bir kunni belgilagin ey Musa, men ham sehrgarlarimni seni ro'paringa qo'yaman, ular ham seni sehringni yo'q tashaydigan sehrni qilishadi dedi.
Musa aleyhisselam oraya etti. قَالَ مَوَعِدُكُمْ يَوْمَ الزِّينَ وَاَنْ يُخْشَرَ النَّاسُ سُدَى زُبُحَ فَتَوَلَّ فِرْعَوْنُ فَجَعْمَا كَيْدَهُ ثُمَّ اَتَى Sılardı. Belirlediğin muhlet. Ana şu eyd bayram günü değil yaptı. Zuha vakti de. Şaşkak vakti de. Üçüreşemiz dedi. Kün belgelendi. Sihirgerler bilen Musa aleyhisselam'da bakslaş olgan vakti anı buldu. قَالَ لَهُمْ مُوسَى وَيْلَكُمْ لَا تَفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ كَذِبَ فَيُسْحِتَكُمْ بِعَذَابَ وَقَدْ خَابَ مَنْ اِفْتَرَى Musa aleyhisselam ulada ayaklantara ve etti ki ey haddilerini aşmayalar Allah'a tuyana ketmeyalar Allah'ın alası azabı kele düştüler dedi. Firavun'ın yaşlı giden talep alıp sihirde katta ogen 40'ta sihirgarı vardı. Yani 40'ta kişinin ana şu bir kabiliyeti var, iktidarı var, 40'ta yaş yiğitti alıp sihirgarlarga verip sihir ilmini öğretken buladı. Mecbur kılı öğretken buladı. Yaşlı gidem sihirgar idiler. Bana şu Musa aleyhisselam bu halatı diyen sihirgar idi. فَتَنَزَّعُ اَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ وَاَسَرُّ النَّجْوَى Sihirgarlar, 40'ta sihirgar, ular Musa aleyhisselam bilen üçüleşip, ublan alışlıgını havarın topkenden keyin öz ara ne Firavun'a ne başkala geçtirmesen piçileri bir ablaştı ki asarun necva. Eğer bu Musa rast peygamber bu olsa ki onda ne makalamız? Onda avali kavmada yetken musibet bizden yetik olmaz mı ki? Lekin mükafatta katta vadak vardı Firavun. Açtı ki قَالُوا لِفِرْعَوْنَ اَيْنَّ لَنَا لَاَجْرًا اِنْ كُنَّ نَحْنُ الْغَالِبِينَ Agar biz Musa'nı yeni versek, Musa'da mağlup kısak, bizge bir mükafat boladı mı da soruştu. Firavun ayette, قَالَ نَعَمْ اِنَّكُمْ اِذَنْ لَمِنَ الْمُقَرِّب۪ينَ Elbette sizlere katta mükafat var. Yani sizler beni mukarrab kişilerinden, beni has kişilerinden bulasılar. Yani fakat, beni hutta özümü farzantlarımdaki, beni ailemdeki bulasılar benim için dedi. Bu katta narsaydı. Dünya matası bilen ölçegende, bu bahadı, bu kımmet bahaydı. Kolu da pul olması gibi mümkün. Lekin Firavun da yakın adamı boyanırken köçede halkla gelişini kıp geçişi mümkün. Bura onu paşasını piştirmesidir. Vada kılınca mükafat kattalı giden sihirgerler tamı gekirişti. قَالَ لَهُمْ مُوسَى وَاِلَكُمْ لَا تَفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا Ey hadireden aşmıyorlar. Allah da azabı keledi sizlerge dedi. قَالُوا اِنَّ هَذَانِ لَسَاهِرَانِ يُرِيدَانِ اَنْ يُخْرِجَاكُمْ مِنْ اَرْضِكُمْ بِسِحْرِهِمَا وَيَذْهَبَا بِطَرِيقَتِكُمُ الْمُثْلَى فَجْمِيُوا كَيْدَكُمْ ثُمَّ اَتَوْ صَفَّا Adamlar yığıldı. 40'ta sihirgar bir tamanda, Musa ve Harun bir tamanda, Mısırlılar bu tamanda, Firavun bu tamanda. Bana hakikat zahir buladığın halat yetip gelindi. وَقَدْ اَفْلَحَ لِيَوْمَ مَنْ اِسْتَعَلَى Kim bugün yutsa, şu ağlayıp oladı diş sihirgarlar. Elçti ki, ey Musa, sen taşlaysan mı sihirini ortaya, kulinde yine sana? Ya ki biz taşlayalım mı dedi. Musa aleyhisselam etti, قَالَ بَلْ أَلْقُوا فَاِذَا خِبَالُهُمْ وَعِسِيِّهُمْ يُخَيَّلُ اِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ اَنَّهَ تَسَعَى Sihirgarlar kulindeki asalarını, iplerini, nimesi bulsa sihir kıladığın ortaya taşıştı. Katta sihirde ortaya taşıştı. Hamma insonlarning ko'ziga ana shu asolar ilonga, chayonga, boshqa narsalarga o'xshab ko'rinib, hammani qo'rqitishi, hatto Musa alayhisalom bu sehrdan ta'sirlandi, qo'rqdi. Sehr nima? Sehr bu insonlarning ko'zini bog'lashlik. Bir inson piyolani ko'rsatib turib, sehrgar yo'q qilib bergan bo'lsa, u piyola yo'q bo'lgani yo'q. Sizning ko'zingiz shunday bog'landiki, jinlarning vositasida. Siz ko'rmayapsiz uni. Sehr jismga ta'sir o'tkaza olmaydi. Bor narsani yo'q qila olmaydi, yo'q narsani bor qila olmaydi. U Alloh azza va jallaning ilmi bu. Faqat insonlarning ko'ziga boshqacha bo'lib ko'rinadi. Terga tashlangan narsalar hassa, tayoq ilonligicha turibdi, ibligicha. Lekin odamlarning ko'ziga sehrning qattiqligidan ilon yo'q. Hatto Musa alayhisalom qo'rqib ketdi bu ko'rinishdan. Ya'ni ko'ryapmiz televizorda ko'rsatilgan sehrgarlarni, keyin orqasidan uni aybini ham ochyapti. Nima qaran qilib biz ko'zimizni bog'laganligi. Shunday emasmi? Sehr insonning ko'zini bog'lashlik. Sehr o'zi qayerdan kelgan? Alloh taolo ikkita farishtani Babil shahriga tushirgan. Xorut va Morut degan farishtani. Odamlarga sehrni o'rgatgan. Nima o'rgatgan Alloh taolo? Erda xotinni bir-biriga istib sovutishni o'rgangan. Bitta odamni yaxshi ko'rib, bitta odamni yomon ko'tirib sovutishni o'rgatgan. Lekin Alloh aytadi, Allohning iznisiz ular hech kimga foyda ham, ziyon ham keltira olmaydi.
Ha Alloh sehrni o'zi tushirgan bo'lsa, nimaga azoblaydi? Shirk odam o'ldirishlik, undan keyin sehr turadi. Bu kechirilmaydigan gunohlardan. Sehrgarga borib ishongan bo'lsa, kohinga, munajjimga borib ishongan bo'lsa, Muhammadga tushgan narsaga kofir bo'lib turishi degan payg'ambarimiz. Garaskop bormi? Mana shu munajjimni tasdiqlashlik bo'la shunga ishonishlik. Ko'chada o'tiradiganlar bormi, qo'lini ochib qo'yadi, tosh derib yoki kalta ushab. Mana shu ana shu kohinga tasdiqlashlik bo'ladi. Kofir bo'ladi inson agar bilib turib qoladigan bo'lsa bu narsani. Sehr qattiqligidan Musa alayhissalom o'zi ham qo'rqib ketib o'rindi. Ana shu ikkita farishta sehrni o'rgatib aytgan, "Ey, biz fitnamiz, Allohga kofir bo'lasan" deganda ham o'rganishi o'rgan. Fa'ujasa fi nafsihi xifata Musa. Musa alayhissalom qo'rqib ketdi o'zi. Shunda Alloh taolo aytdi, "Ey Musa, qo'rqmang. Siz ulardan oliysiz. Qo'lingiz deganasan tashlang" dedi. Qo'lidagi asoda tashlaganda ilonga aylandi. Bu sehr emas edi bu. Sehrgarlar ko'rib turishdi o'zini hassasini, qamchisini, ipini turganligini. Lekin Musa alayhissalom tashlagan narsa rostakam ilonga aylandida, ularni qilgan ishlarini bir chegadan yutishni boshladi. Talqofu ma sana fi yaminki talqofu ma sana. Ular qilgan narsani yutib tashlaydi dedi Alloh taolo. Bitta qo'lni yutib tashladi. Sehrgarlar Musa ishi sehr emasligini ko'rdida, fa ulqiya saharatu sujjada. Sajda qilgan holda yiqildi ular. Yiqtildi ular. Ular o'zlari ixtiyori bilan Alloh taolo ularni yiqitib tashladi. Toki Fir'avnni ishongan odamlar iymon keltirishligi Fir'avnni sinishligini belgisi edi. 40 ta sehrgar ertaman kofir edi. Zuho namoziga kelganda mu'min bo'ldi. Kechki payt jannatda bo'ldilar. 40 sehrgar birdaniga sajda qilishligi Fir'avnni mavqeini bir pulga chiqarib tashlar edi. فبقى الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون سجده قلشته و رب العالمين كي ايمان كيلتردك موسى وهارون نين رب سيجده فرعون بو يدا يتكزو قويده لكن درخل جواب بيده اطرافه ديلر ta'sirlanib ketmasin. Kim edi bular? Agar yenga bersak, bizga mukofot bormi deb katta mukofotni umidida sehrni o'rtaga tashlagan kishilar emasmi ular? Qala fir'aunu amantum bihi qabla an a'zana lakum. Yislar hali mendan ruxsat olmasdan turib iymon keltirib olasizlar bunga hali. Ya'ni bu zolimni tog'ida tutgan yo'lini ko'ringki, iymon keltirishgan ular ruxsati bilan bo'lishni kerak. Bu ruxsat so'raydigan, maslahat qilinadigan narsa emas bu. Bu haq bilan botil zohir bo'ldi. Kishining iymoni bir biriga bo'ladigan holat turibdi. Men dadamdan so'rab kelay, aroq ichmay qo'raymikin, deyilmaydi. Men maslahat qilib kelaychi, namoz o'qiymikin deb bunaqa gap ketmaydi. Bu aqida masalasida taqlid bo'lmaydi hech kimga. Hech kimdan ruxsat so'ralmaydi. Alloh harom dedimi, yig'ishtiriladi. Alloh taolo buyurdimi, qilinadi. Qanday qilib men ruxsat bermasdan turib iymon keltirasizlar? Alloh taolo ularni yiqitdi. Qala amantum lahu qabla an adana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Sizlar men ruxsat bermasdan turib iymon keltirasizlarmi? Aytdiki atrofdagilarga bu dedi, bu sehrgarlarning kattasi ekan bu dedi. Mashinkan sizlarga sehr o'rgatgan dedi. Sizlar maslahat qilyapsizlar dedi. Maslahat qilyapsizlar bir-biringlar bilan. Mana shu Banu Isroilni Misrdan chiqarib olishlik uchun dedi. Bu vasoilul e'lam, ommaviy axborot vositalari. Ya'ni odamlarda ongiga ta'sir qilishlik. Ha bitta odamda xabar yomon dovursa, miyasi singib ketadi. Ha otasi aytdi, "Mana shu odam yaxshi odam emas, shu odamdan uzoq yurib qo'ydi." Miyasi shu narsa qoqilib qoldi. Ehtimol yaxshi odamdir, faqat otasi yomon ko'rgani uchun yomon degan bo'lsa kerak. Lekin sizga yomon deb qo'yildi-da, o'tib ketdi sizga yomon deb qo'ygan odam. Lekin sizning miyangizda joylashib qoldi-da, o'z odam siz uchun nima? Doim yomon. Ha, gaplashib ko'ring-chi u bilan. Yaxshi odam bo'lishi mumkin. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar, mu'min kishi immo bo'lmaydi deydi. Immo kim ya Rasululloh desa, odamlar yaxshilik qilsa, yaxshilik qiladi, yomonlik qilsa, yomonlik qiladi. Ya'ni hamma to'g'ri desa, to'g'ri deydi, ko'pchilik nima desa, nima deymiz? Unaqa bo'lmaydi mu'min. Ko'pchilik nima desa, biz ham o'sha deymiz. Mustaqil fikri bo'ladi uning.
Kallasi bo'ladi, mol bo'lmaydi mo'min. Kim nima desa ergashib ketavermaydi. Ha, shunaqa ekanmi? Ha, shunchadan beri yaxshi odam deb yurgan ekanmiz buni. Firavn aytdiki, bu narsalar kattalar ekan dedi. Sizlarni bilan maslahat qilyapsizlar bu narsani dedi. Inna hada lamakru makatumuhu fil madinati litukhrijuhu minha ahliha fa sawfa ta'lamun. Sizlar bu shahar ahlini shahardan chiqarib olish uchun maslahat qilsizlar, hali men ko'rsataman sizlarga dedi. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juz'in nahlati wa la ta'lamunna man ashaddu ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Hali men sizlarni teskarichasiga kesib azoblayman. O'ng qo'lini kessa, chop oyog'ini kesadi. Aksiga, chop qo'lini kessa, o'ng oyog'ini kesadi. Mana shunday azoblab, sizlarga ana shu xurmo daraxtlarga kelib azob beraman. Hali ko'rasizlar, kimga azobi qattiq bo'ladi dedi. Qalu lan nu'siraka ala ma ja'ana minal bayyinat wallazi fatarana faqdi ma anta qaf innama taqdi hadhihi alhayati ad-dunya. Annama qisiyan qilaverdi işte. Bizga parvardigorimizdan hujjat keldi. Allohga iymon keltirdik, qilgan gunohlarimizni kechirishlik uchun sehrni sen bizga majburlab o'rgatganding deyildi. Mana ularni kechki paytga borib hammasini o'ldirib tashladi Firavn. Hammasini o'ldirdi. Endi kecha xulosa qilaylik shu yerda. Sahobalardan Rahalid ibn Valid mana uni sahoba bo'lgan, qo'mondan, lashkarboshi bo'lgan. Ana shu Rumga yurish qilgan paytda katta bir qal'ani oldida musulmon qo'shini, mushriklarning qo'shini turganda, mushriklardan bitta ritsiri deymiz o'sha mahaldagi. Temir tesadagi yuradiganlardan chiqadida, silarda ichilarda u paytda urushini odati bo'yicha muboraza deyilgan. Ya'ni ikkita qo'shindan bittadan polvoni chiqadi, o'zini askarini ko'ynini ko'tarish uchun va quvvatini ko'tarishlik uchun yakka-makka olishadida o'zini polvonni ko'rsatishi kerak bo'lgan. Ana shu mushriklardan bitta polvonni chiqarib aytadiki, risri chiqib, sizlarning ichingizda Sayfulloh degani bor ekan deydi. Allohning qilichi. O'sh chiqsin menga deydi. Xolid ibn Valid qo'mondan bo'ladi, chiqadi. Chiqqanda haligi mushrik so'raydi. Seni nimaga Allohning qilichi deyishadi? Nima? Senga osmondan Allohdan qilich tushganmi deydi. Yo'q. Dedi Xolid ibn Valid, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni, "Ey Xolid, siz Allohning qilichlaridan bir qilichsiz" degan, shuncha meni Sayfulloh deyishadi dedi. Shunda haligi mushrik aytadiki, "Ey Xolid" dedi, "Sizlarda islomni qabul qilish uchun nima qilishlik kerak?" dedi. Aytadi 1 2 3 4. Eshitib turib aytadiki, "Sizlarda musulmonlarda islomga avval kirgan odam bilan keyin kirgan odamda o'rtasida farq bormi? Ya'ni avval kirganlarning hurmati balatroq, keyin kirganlar pastroqmi deganda, yo'q, aksincha dedi. Yangi kirganlarning hurmati balatroq bo'ladi dedi. Alloh hidoyat qiladi. Nima qilishim kerak bu? Nima qilishim kerak bu dinga kirish uchun dedi. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh kalima aytish kerak dedi. Haligi mushrik kalimani keltiradi. Shu yerda o'zida musulmon tomonga o'tadi. Rivoyatlarda ikki rakat namoz o'qidi yo o'qimadi. Shu kuni shahid bo'lib ketdi. Shu kuni jannatga kirib ketdi. Ertaman kofirida. Peshinda musulmonlar urushgan chiqqan edi. Lekin shomda jannatda bo'ldi. Allohumma jal khayra umurina xavotimaqa. Parvardigor umrimizning eng yaxshi qismi oxiri bo'lsin. Chunki bu yurishimiz hech narsa emas. Ketar soatimizda agar kalima bilan keta olmasak, ketar holatimizda ham ibodatda turmaydigan bo'lsak, bu qilgan ibodatlarimiz hech narsa emas. Mo'min odam g'ururlanmaslik kerak. Sehrgarlar kecha kofir edi. Ertaman kofir edi. Zuho choshga vaqtida Allohga payg'ambarga dushman edi, lekin Alloh hidoyat qildi, jannatga kirib ketishdi. Agar kimdir dunyoga kelib yutgan bo'lsa, mana shular yutdi. Chunki kofir bo'lib yashab turib, umrini oxirgi soatda iymon bilan ketdi. Nariga askar yutdi mushrik askari. Umr bo'yi musulmonni o'ldiraman deb chiqib turib, Alloh hidoyatni berdi. Alloh taolo hammamiz umrimizni xotimasini yaxshi qilsin. Allohumma jal khayra umurina xavotimaha. Mana shu duoni esdan chiqarmasligimiz kerak bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.